Aka, nima ish qilish kerak? Jim. Jim, aka, nima ish qilish kerak? Shu uyga bir tandir qurish kerak edi. Tandir nima bo'pti? Tualetda yoravergan-ku bizni. Yana aytadi. Aka, ustani berisini topdingiz. Bo'ldi, o'tiringlar, давай, ketdik. Mana men boraman, men boraman. Men boraman. Sen borasan, sen borasan. Xullas, mana shu tandirni sherigidagi o'rnatish kerak. Bo'ldi, quramiz. O'zbekcha quraylikmi, yevropoyski quraylikmi? Yevropoyski zo'r bo'lsa kerak. Ha, yevropoyski zo'r chiqadi, Nesvanga qurganmiz. Azal qizim, ustaka keldi. Ustaka keldi uyga. Sherigim bolajonda, qizchangizmi? Ha, qizim. Voy, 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 mama, mama. Qo'lingdagi tashlab bola yig'layapti. Mana, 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 mana. Bolg'ani tashlab bola yig'layapti deyapman. Qizim, Patpanak, bolani tashlading, bolg'ani emas. O'zi aytingki, bolani tashlab bolg'a qo'rqyapti deding. Ming bo'lsa, endi bola katta bo'ladi-da, shunday yiqilib-yiqilib. Qudratingdan! Mana usta. Miyangni qatirib kelsin. Nima u? Hech. Xom g'isht olib kelibsan, kisadi, pishgan g'isht olib kel. Necha yil gussalarimiz uka? Ha, pishgan g'ishtmi hozir? Ustani bo'risini kuttiryapti-da bu Kante. Qayerda qoldi bu ha endi? Nima qilyapsan, Sadri? G'isht pishiryapman. Ey, san mani dardim. Sani deb 100 yilga qaradim. Kepka. Shashlikmi bu sanga pishirasan? Sadri, hali zo'r bo'lib ketsam o'zim seni tortib yuraman. Lekin sen ja unaqa tormoz bo'lmagin. Nima tandirni ichiga kirib olding? Ichim shuvayotgandimda. Ichiga kirib shuvaydimi, jinni? Qanday chiqasan endi? Nimaga kirasan ichiga, ha? Tupoy. Usta, og'riyapti mamlaka. Ustani bo'risi shunaqa qiladimi? Aylantir qani, aylantir. Bitta aylantir qani. Qanday aylanasan? Sinadi tandir, sindi. Mana chiqdim-ku. Sindi tandir. Зато chiqdim-ku, зато chiqdim-ku, jo'ra. Skochla. Qanday skoch? Bilmayman, svarka qilasanmi, skochlaysanmi, tandir joyiga qo'y. Nima bu? Ha, o'zi yevropoyski bo'lsin dedingiz-ku. Gaz ballon nimaga? Ha, ichida o'tin, tapi-papi yoqmaysizda, shu gaz ballonni yoqqansiz ichi qiziydi. Innovatsiya. Lekin rostdan ham ustani bo'risi ekansizlar. Hech kimda ko'rmaganman bunaqa tandir. Bir yoqib ko'ray, ha? To'xtang, to'xtang, yoqmasdan turing. Bir sal chetroq o'tib turaylik. Endi yoqavering, yoqavering. Yo, bismillah. Yo. Tandir жалко ketdi-da. Sadri, hozir qochmasak o'zimiz ham жалко ketamiz. Qoch! Pul go'shtlikda Sadri, pul go'shtlik. Bechora, nima qiladi? Portladi. Nimaga bizga hech omad kelmaydi? Tochkangni.